Aka, umrim bino bo'lib sizga o'xshagan qo'rqoq akani ko'rmaganman. Shunda aka singil o'rtasidagi munosabatlar o'zgardi. Sumbul. Esing joydami? Bir kunmas, bir kun tiling bor-ku meni. Bir joyga olib bora olsadi-da, o'ldiradi bu tiling. Sumbul, sumbul nima dedim? Xalqda bir naql bor. O'zi bekorga aytishmagan ekan. Kumushga qanoat qilmay oltinga chiqsang, kuning zanglagan temirga qoladi. Agar xohlasangiz, hozirroq barcha mol-mulklarni sizimi yoki amakimi nomiga o'tkazib beraman. Xudo haqqiga yana rost gapiryapman. Menga hech narsa kerak emas. Yonib ketaman-da. Qoraysiz ham ko'rmay. Ko'rmaysan. Agar xohlasangiz, hozir bora olib kelaman. Yo'q. Qara bolamni ko'zlaringda. Ko'zlarda quvonch bor. Akam bilan kennayim o'z farzandlariga qaragandek qarashyapti. Hech kimdan kam qilmasdan, hech narsaga zoriqtirmasdan o'stirishyapti. Albatta, bu sizni ko'magingiz ostida. Bunaqa demoq qilsin. Shundog'am, onalikni eplab qo'ya olmadim. Opa. O'shanda bolamdan voz kechmaganimda, hozir hammasi boshqacha bo'larmidi? Allohim menga jazo berdi. Qaytib farzand bermadi. Opa, axir siz farzandingizga voz kechganingiz yo'q-ku. Har holda moddiy tomondan ta'minlab turibsiz. Ba'zi bir ota-onalarga o'xshagan o'z holiga tashlab qo'yganingiz yo'q-ku. Qosim, agar pulim hamma narsaga qodir bo'lganda edi, dunyoda nimalar sodir bo'lardi bilasanmi? O'z aybimni yashirish uchun begonaga berib yubordim bolamni. Endi bolam birovni ona deydi. Opa, xohlasangiz hali ham kech emas. Men o'zim akamga tushuntiraman. Bolangizni qaytarib olsangiz bo'ladi. Kerak emas. Bolamni ko'ngli bilan o'ynashmayman. Hali u kichkina, unaqa narsalarni tushunmaydi. Shundoq ham qiynalgani yetadi. Endi yetar, qiynashni xohlamayman bolamni. Tushunarli. Mayli, o'zingizni qiynamang. Ketamizmi? Ketamiz. Ha, to'xta. Sen mana bu pullarni ol, akangga berib qo'y. Bolam zoriqmasin hech narsaga. Yo'q, opa, kerak emas. Ana u kuni ham bergandingiz. Hamma narsasi yetarli. Ol. Bolam uchun beryapman. Ol. Bor. Berke. Men kutib turaman. Xo'p. O'zingiz yaqinroqdan borib ko'rsangiz. Tushunarli. Men darrov qaytaman. Ye, aka, qalaysiz? Yaxshimisiz? O'tiring mashinaga, gaplashamiz.
Bir yaka çıkayım. Taze havada gelişeceğiz. Paskatçı, mayli mayli mayli. Taze havada deyin. Çıkak alayım. Hop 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 hop. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hammasidan xabarim bor. Aka, agar siz ham Dilbarni oldiga qaytishimni so'ramoqchi bo'lsangiz, sizga ham rad javobini berishim mumkin. Siz qandaysizmi? Mendan avval bu masalada kimdir siz bilan gaplashdimi? Ha, akangiz. Akam? Men akamdan farqli o'laroq boshqacha gap gapirmoqchiman. Sizni qaroringizni qo'llab-quvvatlayman. To'g'ri ish qilgansiz. Dilbar bilan ajrashganingiz menimcha ma'qul yo'l edi. Chunki yonida sizdek odam bor ekan, halovat bo'lmaydi. Qolaversa men unga kuyovim topib qo'yganman. Kuyovmisan kuyov? Kuyov? Ha, kuyov. Eng muhimi, bu kuyov ba'zi birovlarga o'xshab bepusht bo'lmasa kerak. Bana bilasanmi, quvonchim ichimga sig'mayapti. Sendan juda ham minnatdorman. Mendan baxtli inson yo'q. Qushlarni sayrashini qara. Hamma yo'q go'zal bo'lsa kerak. Opa, sekinroq gapiring, bu ko'cha. Namuncha bu yigit orqamdan qolmasa? Kim aytyapsan? Bittasi-de. Alo. Alo. Go'zalim, yaxshimisan? Maqsadga o'ting. Bugun senga oxirgi imkoniyatni beraman. Bolam qayerdaligini aytsang ayt. Yo'qsa ering hammasidan xabar topadi. Sizga telefon nomer beraman. Yo'q, Vali. Telefon nomerini men nima qilaman? O'zimda ham bor. Juda ham yaxshi. Unda vaqtni ketkazmasdan unga bor haqiqatni aytib bering. Jiddiy aytyapsanmi? Ha, jiddiy aytyapman. Ha, aytgancha. Yangilikdan xabardor qilish esimdan chiqibdi. Men erim bilan munosabatlarimga nuqta qo'ydim. Yo'q. Yaqinda rasman ajrashamiz. Endi meni ortiqcha bezovta qilishga hojat yo'q. Sog' bo'ling. Thank you.
Alo, şaşma. Jodigar. Başka çare o'ylash kerak. Banu? Banu, qayerga ketding? Banu? Qo'rqitma meni. Banu! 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 Esin joyda mı? Kozin arasın bu mıydı mı? Hey yürü, yürü bir dakika. Kozin joyda mı ozu? Hey, basıp gitsen de mi buladı? Geçireyim bilmiyorum. Hayır yürü yapsan. Ama ki, uzur ama ki can, uzur. Bilmiyorum kaldım. Hey. Banu? Banu, hayır desen. Banu? Hayır desen. Banu! Ko'zingiz sizni ko'zingiz ko'rmaydimi? Shunaqaroq. Unda o'zingiz nima qilib yuribsiz katta ko'chada? Jiyanim bilan aylanishga chiqqandim. Kutilmaganda yo'qotib qo'ydim. Tushunarli. Uyingizning manzilini bilasizmi? Nukus ko'chasi 99-uy. Yaxshi, yuring. Mashinaga borib qo'yaman. Jiyanim bor edi, shu yerda. Shu yerda edi hozirgina. O'zi yetib oladi, yuring. Keling. Qanday yuring? Qanday bo'lar ekan? Yuring. Nega xafasiz? Yo, uyingizga borayotganingizdan mamnunmasmisiz? Ha. Nega? Oxirgi marotaba ha, qachon ochiq havoga chiqqanimni eslolmayman. Bo'lib o'tgan voqeadan keyin endi umuman ko'chaga chiqarishmasa kerak. Qanday yordam bersam bo'ladi? Menimcha, uyimga olib borib qo'yganingiz o'zi ham aslida katta yordam. Ha.
yerdagi oila a'zolaringiz sizga nisbatan unchalik adolatsizlik qilyapti. Axir ota-ona degan farzandini holiga qarab o'tirmay uyga qamab qo'yishi buni qanday tushunish mumkin? Meni ota-onam allaqachon vafot etishgan. Uzur, uzur. Siz kim bilan yashaysiz? Ha, amakim, keyin ularning oilasi bilan. Ota-onam vafotidan keyin amakim meni o'z qarmoqlariga olganlar. Ha, tushunarli. Bu yerdan qushlar ovozi kelyaptimi? Ha. Shu yerga qarada bog' bor. O'sha yerdan eshitilayotgandir. Bog'? Ha, bog'. Qushlar sayrashlari. Bunchalik yoqimli. Aytingchi, hamma yoq yam yashilmi? Gullachi. Gullar qip-qizilmi? Toblanib turibdimi? Ha. Atrof go'zalmi? Xuddi shunaqa. Ha. Ha. Hamma yoq yam yashil. Gullar esa nafaqat qip-qizil, balki ularning ichida oqi ham bor, qizili ham bor, sarig'i ham bor. Rostanmi? Agar xohlasangiz, bog'ni aylantirib chiqaman. Buni iloji bormi? Iloji bor. Qani? Boramizmi? Ketdik. Rahmat sizga. Bundan bir yoqa. Bevaqt telefon qilishi bas qil. O'g'lingiz gaplashaman deb turib oldi dadasi bilan. Nima qilishim kerak? Yaxshi ham shu o'g'lim bor ekan. Baxtinga. Bo'lmasa nima deb bahona qilarding? O'g'lim? Labbay dedi. Nima chizayapsiz? Uyimizni. Mashinangizni. Yangi uyimizni ham chizayapsizmi? Ha. Yangi uy beraman dedingiz-ku? Ha, beraman. Ha, beraman. Qahva damlayman, ichasizmi? Qahva? Choy ichayapman. Seni qo'lingda qahva ichishga ham qo'rqadi odam. Nima deganingiz bu? Tushunmadim. Nimaga shama qilyapsiz? Hech narsaga. Gap kelganda gapirdim-da. Oğlum, ertaga kelib rasmlarni o'zim tomosha qilaman, baho qo'yaman. Kelishdingmi? Tashang 5-ni. Ha, xo'p oğlum. Bo'ldi. Hozir dadini kuzatib qo'yaman, xo'p? Chizib tur. Oyi! Oyi! Zubayda keldimi? Tinchlikmi? Ha? Zubayda keldimi? Mendan so'rayapsanmi? Ha, sen bilan edi-yu. Yo'qotib qo'ydim, oyijon. Yo'qotib qo'ydim? Menga qara. Zubayda senga buyummi deb yo'qotib qo'yasan, ha? Ahmoq qiz. Nimaga yo'qotib qo'yasan? Menga qara. Bor, tez topki. Bo'l. Oyi! Kama do'zi menga. Mana yetib keldik. Shu yer bog'mi? Albatta, bog'a keldik.
lekin qanaqa qilib aylanaman? O'zim sizni aylantiraman. Voy. Yo'q, sizga og'irligim tashlamayman. O'zi shundoq ham katta yaxshilik qilyapsiz. Hech qisi yo'q. Aytganingizdek, sizni ko'chaga chiqarishadimi yo'qmi? Yaxshilab tabiatni aylantirib, uyingizga olib borib qo'yaman. Rostdanmi? Rahmat sizga. Mayli unda. Yuring unda. Marhamat. Qanib ketdik. Sekin. Chapga burilamiz. Qaynakam nima qilyapti bu yerda? Hozir ko'ramiz. Qushlarning sayrashini qarang. Ha. Men har kun shu qushlarning sayrashini sog'inaman. Atrof juda chiroyli bo'lsa kerak. Yam-yashilmi daraxtlar? Yam-yashil. Gullar-chi gullar. Har xil rangdami? Ha, har xil rangda. Qaraganda toblanib turibdimi? Xuddi shunday. Men bu kunni qancha kutdim. Ko'rmaganimga yarasha ovozlarni eshitib ham maza qilaman. Ular bilan xayolan gaplashaman. Daraxtlarni shovlashni eshityapsizmi? Men maza qilib eshityapman. Biram yoqimli nafis. Maysani hidini tuyyapsizmi? Yo'q. Yo'q. Men esa tuyyapman. Yo'q. Menga hidlar, ovozlar juda ham tanish. Menga bugun shunday baxtni berganingiz uchun sizga kattakon rahmat. Sizdan juda ham minnatdorman. Bu kunni qancha kutganimni bilsangiz edi. Hech qisi yo'q. Meni o'rinda boshqasi bo'lganda ham shu ishni qilgan bo'lardi. Kecha bo'lib qolgandir, soat necha bo'ldi? 5 lar atrofida. Kech bo'lib ketibdi.
Kenim bilan amakim xavotir olishmasin. Bu onuga nima bo'ldi ekan? Esimdan ham chiqib ketibdi. Men uyga olib borib qo'yalaysizmi agar ma'lum bo'lmasa? Jonim bilan. Jonim bilan yuring. Agar kattali bo'lmasa. Yo'q. Rahmat kattakon. Siz ham ko'p avora qilib qo'ying. Yo'q. Hech qisi yo'q. Kirmang. Kirmang dedim. Kirib bo'ldim. Qanaqa insonsiz yo'lchi aka? Qanaqa odam ekanman? Shuncha xo'rlatib, qiyin paytimda tashlab ketdingiz. Endi hech narsa bo'lmagandek, uyalmasdan eshigimni taqillatib kelyapsiz. Insofingiz bormi o'zi? Ayb menda emas. Sen bola tug'ib bermading. Tashab ketishimga shu sabab. Esimda. O'shanda rosa yuzimga solardingiz. Tug'masan derdingiz. Bepushsan derdingiz. Aslida hammasiga vaqt davo ekan. Ayb menda emas. Sizda ekan. Yo'q. Shunaqami? Shunaqa. Alisher. Labbay oyi. Assalomu alaykum aka. Tanishing. Bu meni o'g'lim Alisherjon. Alaykum. Toychog'im, bor, darsingni qilib tur. Chopa qol. Xo'p, bo'ladi oyi. Turmushga chiqdingmi? Ha, chiqdim. Butun umr sizni kutib yurmasam kerak. Bilasizmi? Bir tomondan hammasi yaxshilikka bo'pti. Xudo biladi. Sizga turmushga chiqqanimda balki haliyam befarzand bo'larmidim. Hey. Nima? Kimga turmushga chiqding? Men tanimanmi? Tanimaysiz. Shunali. Bo'pti. Nima ham derdim? Baxtli bo'l. Baxtliman, Xudoga shukr. Sizdan o'lib o'lgunimcha qarzdor bo'lib qolsam kerak. Menga eng katta baxtni hadya etdingiz. Juda unchalik bo'lmasa kerak. Juda kamtar inson ekansiz. Keling, sizga bir taklif bersam. Agar uyda yolg'izlanib qolsangiz, menga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Qo'ng'iroq deysizmi? Qo'ng'iroq. Telefon raqamini aytsam eslab qolasizmi? Ha, eslab qola olaman. Unda eslab qoling. 97lik 177 67 98. Eslab qoldingizmi? 177 67 98. Yashang. To'ppa to'g'ri. Qani, yuring. Qushlar chug'urlashyapti. Ha. Haqiqatan ham tabiatning tarovatini his qilyapman. Juda ham chiroyli. Ikkinchi xotin bo'lib tegdingmi? Tushunmadim. Bu nima deganingiz? Qayerdan oldingiz bu gapni? Menimcha, sen ikkinchi xotinsan.
ikinci xotin bo'lib teksam, tegmasam, sizga nima farqi bor buni? A? Issiq sovug'i bormi sizga buni? İkinci xotinlikka yaraysan xolos. Yo'lchika, haddingizni oshmang, tushundingizmi? Haddingizni biling indamagan sari. Nima qilasan? Nima keladi qo'lingdan? Sizni qaytib qolsangiz umuman ko'rishni istamayman. Tushundingizmi? Keting uyimdan. Yaxshi. Chiqib ketaman. Lekin xayrlashmayman. Hali ko'p ko'rishamiz. Yo'qoling dedim sizga. Biz keting. Hali ko'ramiz. Yo'q. Mashinaga ham yetib keldik. Qani? Keling. Ehtiyot bo'ling. Marhamat. Ha, yaxshi. Yaxshilab o'rnashdingizmi? Ha. Mana. Yaxshi misan? Keldingizmi? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Assalomu alaykum. Tinchlikmi? Qovog'ingizdan qor yog'yapti. Tinchlikmi? Sangrama bo'ldi. Ey, gapirsanglar-chi? Qizingizdan so'rang. Nima bo'ldi? Gapir. Haligi do'kon aylantirdim. Xo'sh. Aniqrog'i do'kon aylangani chiquvdik. Chiquvdik? Kim bilan? Zubayda pan bilan. Zubayda? Uni nimaga olib chiqdinglar? Yo, senga kim ruxsat berdi olib chiqishga? O'z xohishim bilan olib chiqmadim. Tushunarli. Hop. Qayerda u? Qattaligini bilmayman. Kim biladi bo'lmasa, sizlar bilmasanglar. Bu nima qilganing? Voy, Zubayda opam.
Opa, qatta yuribsiz? Men seni qidirib yuribman. Xavotirdan o'ylaydi-ku. Zubayda? Assalomu alaykum. Qatta yuribsiz? Assalomu alaykum. Kelinoy. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Qayerda yuribsan? Bonuni yo'qotib qo'ydim. Keyin topolmay qoldim. Bular bilan ko'rishib qoldim yo'lda. Ha, bularni uchratib qolib olib kelyapman. Nechida uchratgansiz? Qaysi payt? 3 ga yaqin, 3 ga yaqin. Necha hozir qaysi payt bo'ldi? Qaysi vaqt? Hozir shom bo'ldi. Shu paytgacha nima qilib yuribsiz qiz bola bilan? Ha? Keney. Iltimos qilgandilar, zerikib qoldim degandilar. Boqqa olib chiqdim. Zerikib qoldi desa, yuraveradimi ko'z ojiz qizni yetaklab ko'chada? Balkim niyatingiz buzuqdir. Keney. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Qillaring borish kerak. O'zim gaplashaman u bilan. Ichkariga kiring. Men o'zim iltimos qildim aylab ishlarini. Yur. Sizlarda shunaqa kutib olishar ekanda. O'yigicha. Ish qilib, jiyanim ojizligidan foydalanib, qabiq ishlaringni qilmagandirsan. Nima? Tushunmadim sizga. Men surishtiraman. Agar is chiqadigan bo'lsa, men seni tinch qo'ymayman, tushundingmi? Inson o'zi qanaqa bo'lsa, boshqalar haqida ham shunaqa xayolga borishar ekanda. Fikrlashingizdan qanaqa tuban inson ekanligingiz bilinib turibdi. Sen meni tushunmading shekilli, ha? Qo'lingizni torting. Qo'lingizga erk bermang. Nima? Hamma ko'chadan kelganga shunaqa muomala qilasizmi? Sopa-sog' jiyaningiz, ishonmasangiz o'zidan so'rang. Yaxshilik qilib ham. Nima qilganingiz bu? Bonu, siz deb qancha gap eshitdim? Bonu, men tashab ketgan joyinga bordim, lekin sen yo'q eding u yerda. Qatta bordingiz, borganingiz ham yo'q. Ko'chaga chiqdim deb ozod qushsiz-da, ha? Siz deb qancha gap eshitdim? Hammasi siz deb bo'ldi. Kechir meni, atidan qilmadim. Qachongacha men chidashim kerak? Nima gap? Oyi, men buni qotgan ishini qarang. Qachongacha men buni deb gap eshitaman? O'chir ovozingni. Oyi. Zubayda, rahmat sizlarga. Ishonchimni ikki barobar oqladinglar. Bugundan keyin ko'chaga chiqmaysan. Keni, endi shunaqa qilishga majburman. Senga bir nima bo'lsa, men o'zimni kechira olmayman. Sendan juda ham xavotir oldim.
Zubayda. Men seni o'z qizimdek yaxshi ko'raman. Senga bo'lgan mehrimni cheki yo'q qizim. Kechir meni keni. Ha bolam, tinchlikmi? Namuncha jig'i beron ko'rinasan. Oyi. Nega menga o'zingizni buncha g'amxo'rlik tutasiz? Iya. Ha? Aslida zig'ircha ham menga nisbatan mehringiz yo'q-ku? Bobur, men seni onangman. Iya? Sen onalik mehrini qayerdan ham tushunarding? Agar menga ozgina bo'lsa ham achinganingizda Zilolani akamni qo'yniga tashlab qo'ymasdingiz. Bobur? Bobur? Hozir. Hozir mana ketyapman. Assalom. Ye. Siz opam sizga bu yerga kelmagin degandilar-ku. Opang uydami? Yo'q, opam uyda emaslar. Uyda-ku, nega aldaysan? Uyda emas. Qoch. Shoshilmang. Dilbar. Shoshmang deyapman. Dilbar. Aka, shoshmang. Dilbar. Sizga opam yo'q deyapman. Qoch. Opa, sen bora ber. Xo'p. Dilbar. Sen bilan gaplashib olishimiz kerak. Faqat gap yuzi qisqa bo'lganda qoling. Ha. Shunaqa bo'lishini bilgandim. Akeyizu Alfons erini bo'shatgandan keyin shunaqa bo'lish kerak edi. Yaxshi ish bo'lmabdi lekin. Ta'zirini berish kerak ona. Mayli. Ko'ramiz. Mashinamni ozgina kamchiligi chiqib qoldi. O'shanga qaray. Ovqating tayyor bo'lsa aytarsan. Xo'p. Bilaman. Haqiqiy aybdor menman. O'shanda seni tashlab ketganim uchun afsus qilyapman. Ishon, agar farzandimiz borligini bilganimda sendan yuz o'girmasdim. Rost aytayapman. Farzand tuyg'ularichi. Meni hissiyotimni hurmatlarichi. Nimaga men bilan o'ynashdingiz? Qo'rqqandim. Nimadan? Kimdan? Kech bo'lsa ham sizga o'g'limiz borligini aytganmidim? Nimaga qaytmadingiz? Sen aytganingda kech bo'lgandi, Dilbar. Xullas, hammasi boshqacha bo'lishi mumkin edi. Faqat bir iltimosim bor. O'g'limizga meni otasi ekanligimni aytasan. Nimagadir iltimosingiz shartga aylanib ketdi-ku. To'g'ri.
Axir siz Malika Kenayimga sodiqsiz-ku. Sumul Kenayim demoqchi edim. U yigitdan qancha minnatdor bo'lsam ham arziydi. Bechora menga yaxshilik qilaman deb sizlardan gap ham eshitib oldi. Ha, daming ichinga tushib ketdi, ha? Kecha telefonda qichqirayotganmiding? Bu yerda bu yaramasning nima ishi bor?